To'ningiz chiroyli ekan, nima ish qilasiz? Jang qilaman. Ha, qayerda jang qilasiz? Oktagonda. Nechi pul turadi bu to'n? Turishi 10 ming dollar. 10 ming dollar. Ha. Tojikistonda bitta anaqa stilistikani o'zi. Hozir bilsangiz, Instagramda уже kun mavzusi bo'lyapti. Erka bilan, To'ktar bilan Goldni jangi. Bular jang qilsa qaysi biri yutadi deb o'ylaysiz? Erka bilan Gold yutadi 100%. Nimaga deganda, men o'zim Erka bilan urushganman. Mening вес imda emas, 15 kilo katta вес imda urib qo'yardim agar jag'im sinmaganda. Lekin Gold urib qo'yadi bemalol. Men ham 100% уверен man. Albatta Gold yutadi. Bu videoga bitta like bosib, Goldni muxlislariga jo'natib qo'yamiz. Ahito Kul O'zbekiston mahsuloti. Mazasi haqida fikringiz? Переходим к представлению Четкий. спортсменов. Узбекистан, Ташкент, нам нужна ваша Гранатовый, Громче! мощный. Xo'p, yoshingiz nechida sizni? Ha? Sizni yoshingiz nechida? 18. Понятно ga so'ramayapman, yoshingizni so'rayapman. Yoshimdan. Men понятно ga so'ramayapman, yoshingizni so'rayapman. Yoshim 18da. Ha. Ha, bo'pti. Baxtli bo'ling bo'lmasa. Sog' bo'ling. O'zbekiston olg'a, Tojikiston ba pech.